Seni sani hech kim xafa qilmayaptimi? Ha, chala kachokcha, qandaysan? Tanishingizmi? Men bunaqa tanishim yo'q. Oho, buni bankachang kuchga to'lib ketibdi toza. Endi tanishamiz-da. Uring aka. E, urolmaydi. U kuchi yetishi mumkin, lekin aql yetmaydi urishga, tushundingmi? Bor, ketgan bor. Voy voy, ketmasa nima bo'ladi? Sening bilan o'tiribman men. Bahrom meni bo'sh qo'ldan o'tiribdi. Nima? Bir kuni chivin uchib ketayotgan ekan, ko'ziga pasha kirib ketibdi. She'r. Ona haqida she'r. Oh onajon, sochlaringga oralabdi oq. Ol mening sochlarim qoralarini. E, qora oqlarini qo'y, hayvonlarni o'xshatib ber, men tovaman, xo'pmi? Qa, qa deydi. Qora bo'ladi. Qo'yma, qo'y, qo'y. 300 yil yashaydi. Qishda keladi. Tovuq, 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 bildim, tovuq. 300 yil yashaydi deyapman-ku. Qarg'a. Bilib turibman qarg'alig'i, sen qarg'a o'xshamaysan-da. Mana shu bo'ladimi? Men qaydan bilay, usta bilan gaplashda. Mana zo'r qichig'idan oldim, mana. Kachokcha, bunaqa rangni uyingga qo'yasan. Menga mana tilla rang bo'lsin. Mana bo'ladimi kafel? Uyimni kafel bilan bir xil bo'lishi kerak, tugatdiki. Shunda общий hamma remont qilamanmi? Kachok, senga zarilmidi? Undan ko'ra trenirovkan qil, daringni tinchgina yurmaysanmi? Qo'lingdan kelgan qo'rqu deb haligi nima arizani qaytarib, hali nima jeysan, nima ichasan, boshqa hech bilan bilmaysan. Ketaveraymi? Bu uyga men bunaqa g'ijim kiyimlarda bormayman. Men qon tegganmi? Nima? Ay ko'zim. Sen faqat mana shu yerdan kiyingansan-da, ha? E, rahmat de, aksiya ketayotgan joyga olib kelganimga. Bu yerda bir oy kuzgi yutirovkalarga 109 ming so'mdan aksiya, tushundingmi? E, umringda sen bunaqa narsa kiygansanmi? Brend Rose'dan faqat krasavchiklar kiyadi, tushundingmi? He, qara, biron kun so'rasa yana meni terpilla deb o'tirma, tushundingmi? Akam kiyintiryapman. Men bu yer jirni klientiman. Obro'yim to'g'ib o'tirma. Bilasan-a, o'zing to'g'ib qo'yaman. Ishing shu ekan san, ha? Boshqa joyda ishlamaysanmi deyman. E, men biznesim bilan vahshiy ishim bo'lmasin, surbiydan. Bo'pti. Aka tekkanim yo'q-u. Bilaman, naska olish esimdan chiqibdi-da.